Hammaga salom, qizlar. Zo'r narsa zakaz qildim. Mana buni qaranglar, mana. Bu kir qo'yadigan, buni balonchalari ham bor. Bemalol bundoq tursa ham bo'ladi. И buni удобный ligiga qarang. Bu tarafiga mana sochuvlar, bu tarafiga rangli kiyimlar, и buni pastiga и oq yoki pastel pastelliklarni solsanglar bo'ladi. И keyin, misol uchun, kirni yuvib bo'lganinglardan keyin yoygan olib bormoqchi bo'lsanglar, mana olinadi. Вообще zo'r и вообще удобный ekan. Shunaqa yaxshi ko'rib internetda zakaz qildim. Mana bir chekkada turadi. Zo'r, a? Bilasizlar, mani oshxonam juda ham kichkina. Mana qozon tovoqlar, hamma narsani sig'dirishim kerak. Даже kir yuvadigan mashinam ham shu yerda. И keyin mana духовка m bilan микроволновка m ustma-ust qo'yib qo'yganman torligidan. Hozir zo'r narsa zakaz qildim. Hozir joylashtirib ko'rsataman sizlarga. Qalay, zo'rmi? Va pastki qozonlarim joylashtirdim. И buni joylashtirib, микроволновка ni tepaga endi bezak uchun gul pul nimalarlar qo'yib qo'yaman. Agar sizlarda ham shunaqa joy tanqis bo'layotgan bo'lsa, bemalol zakaz qilib olishinglar mumkin. Sayda Shopda bor.